Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu ravza'uz muhlislere. Biz bugünkü kunda Kosonsoy tumanidagi Alohon Mahdum Jome masjidiga tashrif buyurdik. Tashrifimiz chog'ida bu masjidning barpo bo'lish tarixi va hozirgi kundagi holat haqida sizlarga tanishtirib o'tamiz. Istiqlol sharofati bilan bu masjid barpo etilgan. Barpo etilishda butun kosonsoyliklar fidoilik ko'rsatgan. Masjidga kiruvchi mo'min musulmonlarni qandaydir ilohiy fayz o'ziga tortadi. Buni biz ham hozirda his qilib turibmiz. Biz masjidga kirishimiz bilanoq chap tomonda eski xonaqohga ko'zimiz tushadi. O'ng tomonda esa katta bir hovuz mavjud bo'lib, bu hovuzni suvidan hozirgacha insonlar iste'mol qilishadi. Ro'paramizda esa katta bir xonaqoh. U 1996-yil barpo etilgan bo'lib, 4 gumbazdan iborat. Birinchi etajda 20 ta deraza, ikkinchi etajda 24 ta derazadan iborat bu xonaqoh. Xonaqohga kirish eshiklari esa 8 tadir. Yaqin vaqtlar ichida xalqimizni tashabbusi bilan masjidni obod qilish maqsadida xonaqohga yangi gilam to'shaldi va istish moslamalar bilan ta'minlandi. Xonaqohning o'ziga jalb qiladigan xususiyatlardan yana biri uning baland mehrobidir. Mehrob go'zal naqshlar bilan bezatilgandir. Masjidda, xonaqohda namozxonlar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan, jumladan xonaqoh keng va yorug'dir. Qavatning shift qismida qadimiy o'ymakorlik durdonalarining san'atlari shu bilan birga go'zal hikmatga boy so'zlarni ko'rishligimiz mumkin. Oh,
haqiqatan ham masjidni ko'zdan kechirar ekanmiz, masjidni xonaqohi nihoyatda go'zal va namozxonlar uchun qulay shart-sharoitlar yaratilganini guvohi bo'ldik. Mana shu sharoitlarni yaratishlikda bosh-qosh bo'lgan Kosonsoy tumani bosh imom xatibi Qodirxon domla Azizov. Hozirgi turgan jome masjidimiz viloyatimizga faxr. Bu shahrimizning ko'rki bo'lib turibdi. Bu yerga tashrif buyurgan barcha mu'min musulmonlar ma'naviy oziqa olayotganlaridan g'oyat xursandman. Bizi Kosonsoy tumanimiz so'lim go'sha orom oladigan makon bo'lganligi uchun respublikamizdan mehmonlar tashrif buyurib orom olishadi. Shu asnosida bizi masjidimizga tashrif buyurib namozxonlarga yaratilgan shart-sharoitlardan xursand va mamnun holda qaytishadi. Bularga sababchi bo'lgan yurtboshimizga o'z minnatdorchiligimizni e'tirof qilamiz. Shu bilan bir qatorda O'zbekiston musulmonlar idorasi Namangan viloyat vakilligi va Ravza Uz ijodkorlariga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat domla, qilayotgan xizmatingizdan Alloh rozi bo'lsin, ajr mukofotini ziyoda qilib bersin.